Magnat Ismoilov degan birodarimiz, namoz ham 17 yoshdan farz bo'ladimi bu masala debdilar. Yo'q. Namoz 9 yoshdan farz bo'ladi. Ayollarga 12 yoshdan o'g'il bolalarga. Bu xulosani chiqarmang. Balog'at yoshini aytdik. Agar balog'at yoshining asoslari ko'rinmasa, balog'atning erkaklarda ixtilom, ayollarda ham ixtilom, agar topilmasa, hayz ayollarda ixtilom topilmasa, erkaklarda tuklar shunga o'xshagan narsalar bilan bilinadi. Agar bu narsalar ham bilinmasa, 15 yoshdan farz bo'ladi. 15 yoshdan hammasiga, erkakka ham, ayolga ham namoz farz bo'laveradi. Balog'at alomatlari ko'rinmasa 15 yoshdan.